Assalomu alaykum, Maryam opa, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Mana mart oyida bir nechta mutaxassislar bilan oilaviy mojarolar borasida bir qancha suhbatlar uyushtirdik. Bugun siz bilan ko'rsatuvimizning ushbu soniga yakun yasamoqchimiz. Aytingchi, dini idoraga ham oilaviy mojarolar yuzasidan murojaatlar bo'lib turadimi? Agar bo'lsa, asosan shikoyat turlari qaysilar? Avvalambor bu muslimat o'z saytiga bu taklif qilganingiz uchun sizlarga katta rahmat. O'zbekiston musulmonlari idorasi nomidan tashakkur bildiraman. Endi savolingizga kelsak, O'zbekiston musulmonlari idorasiga xotin-qizlar masalalar bo'yicha bo'limga aynan ayollar oilaviy masalalar bilan ko'p murojaat qilishadi. Keyingi paytda asosan oilaviy mojaro, tushkunlikka tushgan ayollar ko'proq murojaat qilishadigan bo'lgan. Buning sabablarini atroflicha o'rganiladi. Albatta, bu borada bizga turmush o'rtog'i bilan murojaat qilishi kerakligi uqtiriladi. Turmush o'rtog'i bilan kelgan ayol kishi bilan biz erkak kishi bilan fatvo bo'limidagi mutaxassislar suhbat o'tkazishadi. Ko'proq keyingi paytda yana ko'proq murojaatlar taloq masalalarida bo'lmoqda. Bu borada ham fatvo bo'limidagi mutaxassislar suhbat o'tkazishadi. Ayollarning muammolarini o'rganib, shu borada ko'pchilik ayollarning diniy, dunyoviy bilimga ham ega emasliklari ba'zilari, albatta, bularni ko'proq o'z ustida ishlashlari kerakligini tushuntiramiz. Keyin ko'p tushkunlikka tushgan ayollar bilan ularga ruhiy taskinlik berish borasida oyat hadislar asosida tushuntirishlar olib boramiz. Bu muammolar borasida O'zbekiston musulmonlar idorasi tizimida qanday ishlar olib borilmoqda? O'zbekiston musulmonlari idorasi aynan xotin-qizlar masalalari bo'yicha bo'lim haqida aytadigan bo'lsa, Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va viloyatlarida bosh imom xatiblarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha yordamchilari faoliyat yuritishadi. Shu bilan birga ota-onalar faoliyat olib borishadi. Bu masalada bu oilaviy muammolar deb aytadigan bo'lsak, bularni oldini olishda ota-onalar oila markazlari xotin-qizlar qo'mitasi bilan hamkorlikda ish olib borishadi. Hozirgi kunda joylardagi oila markazlarida kelin-kuyovlarni oilaga tayyorlash bo'yicha o'quv mashg'ulotlari ish olib boradi. Bu yerda ota-onalar ham suhbatlar o'tkazishadi yoshlar bilan. Shu bilan birgalikda ota-onalarimiz mahallalarda oilaviy mojarolarni oldini olishda yarashtirish komissiyalari bilan birga faoliyat olib borishadi. Kerak bo'lsa, o'sha qaynona qaynotasi bilan, kelinning ota-onasi, kuyovning ota-onasi bilan birgalikda suhbatlar o'tkazishadi. Suhbatlarda shu ota-onalar bilan birgalikda o'sha imomlar ham faol ishtirok etishadi. Ayrim joylarda kelin-kuyovlar o'rtasida arzimas narsalar yuzasidan behuda talashib tortishish, tirnoq ostidan kir axtarish holatlari yuz bergandan keyin oila buzilishiga sabab bo'lmoqda. Abu Xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilganlar: "Mu'min mu'minaga g'azab qilmasin. Agar uning bir xulqini yoqtirmasa, boshqasini yoqtirur", dedilar. Xotinining biror yomon xulqidan norozi bo'lgan er unga g'azabini sochmasdan, uning yaxshi fazilatlari borligini ham unutmasligi lozim. Aksariyat hollarda ayollar oila boquvchi, ro'zg'or tebratuvchi, shu bilan birga oila a'zolarining barchasiga xizmat qilish yuklatib qo'yilgan. Aslida ayolning vazifasi farzandiga go'zal tarbiya berish, uni solih va soliha qilib voyaga yetkazish,
mehrli qilib tarbiyalashdir. Ayol avvalambor ona. U millat farzandlarini tarbiyalaydi. Ammo yangi tushgan kelin tong yorishmasdan tun qorong'usigacha qaynona qaynota, qaynsingil, qaynuka va boshqalarning xizmatini qilish bilan o'tkazadi. Farzandni tug'ishning o'zi ayolni ona degan sharafli nomga sazovor qiladi. Ammo haqiqiy onalikka loyiq bo'lish uchun buning o'zi yetarli emas. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, homiladorlik chog'ida onaning tarbiyaviy, axloqiy mavzudagi adabiyotlarni mutolaa qilishi tug'ilajak bola intellektiga juda samarali ta'sir ko'rsatar ekan. Farzandga ilm berish uchun u avvalambor o'zi ilmga ega va shu bilan birga dunyoviy ilmlardan xabardor bo'lishi lozim. Agar tarbiyachining o'zi ilm va tarbiyaga muhtoj bo'lsa, uning farzandidan nima kutamiz? Maryam opa, siz ayollarimizga u qaynona bo'lsin, kelinmi, xotinmi, kim bo'lsa ham, nima degan bo'lar edingiz? Qanday maslahatlar berasiz? Kelinning eng oliy vazifasi bu farzand tarbiyasi deb aytdik. Bu bilan kelin qaynonasining xizmatini qilmasin demoqchi emasmiz. Lekin u farzandiga tarbiya berishi va go'zal axloqli qilib tarbiyalashida qaynonalarning ham xizmati katta ekanligini ta'kidlab o'tmoqchimiz. Bu yo'lda qaynonalar kelinlariga ko'mak berishsa, o'zlari tajribalari bilan o'rtoqlashsa, yaxshi natijalarga erishiladi. Qaynonalardan iltimos qilardik, kelinlarni o'z qizidek ko'rib, ularni ham ilm olishiga, kasb-hunar egallashiga sharoit yaratishsa. Zero oilaning farzandlarini shu kelin tarbiyalaydi. Shuning uchun ham kelinlarimiz ma'naviyatini, ilmini oshirishda biz harakat qilishimiz kerak. Shu bilan birga shu yerda kelinlarga ham bir aytib o'tmoqchimanki, ota-ona o'rnida ko'rilgan qaynona-qaynotaga xizmat qilishni o'zingiz uchun sharaf deb biling. Kattalarga hurmatda va kichiklarga izzatda bo'ling. Qaynona qaynotangizga qilgan xizmatlaringiz savobli amallar bo'lib, bir kun o'zingizga, farzandlaringizga qaytadi. Avvalambor ona va ayolmiz. Millat tarbiyachilari sifatida o'zimizni tarbiya qilishimiz. Bor kuchimizni farzand tarbiyasiga, uning dini va e'tiqodiga, go'zal axloqli bo'lishiga va ne'matlarga shukr qiluvchi bo'lib voyaga yetishiga sarflashimiz kerak. Albatta, bunday tarbiyaning mevasi bir kun kelib o'zimizga qaytadi. Bizda odat bo'lib qolganki, qizini turmushga tayyorlash deganda ko'proq sarpa-suruq yig'ish tushunib qolingan. Qizlarimizni go'zal, tarbiyali, axloqli qilib tarbiyalashda onalarning xizmati katta. Borgan joyida tinib tinchib, baxtli saodatli bo'lib, qaynona qaynotasini hurmat qilib, turmush o'rtog'ini, qarindoshlarini hurmat qiladigan bo'lib yetishishida albatta biz onalar ko'proq nasihat qilishimiz lozim. Shu bilan birgalikda men yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchimanki, yillar davomida qizlarni oilaga tayyorlash borasida ko'p ishlar qilindi. Lekin shunaqa bo'ldiki, endi hozir ko'proq yigitlarni ham oilaga tayyorlash degan mavzu ko'tarilmoqda. Chunki oilada erkakning o'rni yo'qolib ketmoqda. Bunga aytmoqchi bo'lganim, misol uchun oilaviy mojarolarda ham qaynonalar ko'proq o'g'lini kelinga qarshi qilgan yoki shu kabi holatlarda qaynotaning o'rni umuman ko'rinmayapti. Ba'zi kelinlar bilan suhbat o'tkazganimizda qaynotangiz qanday fikrda sizning shu oilaviy mojaro yoki turmush o'rtog'ingiz bilan oila orangiz buzilganiga qanday munosabatda bo'lmoqda deb so'rasak, qaynotamning umuman o'rni yo'q deb aytadi. Yigitlarda shunaqa shu narsa borki, masalan, ona kelinni yoqtirmay qolsa, yigit o'zi fikrini ayta olmaydi. Onam nima desa shu deb turadi. Oiladagi mas'uliyatini his qilmaydi. Ana shu paytda kelin qayoqqa bosh urishini bilmay qolib, shuni orqasidan ham mojarolar kelib chiqadi. Uyiga ketib qoladi kelin, shunaqa hech kim himoya qilmaydi deyman deydi. Hozirgi paytda mart, oriyatli, g'ururli yigitlarimiz ham bor. Ular
uy jihozlarini ham o'zlari qilib tayyorlab, kelindan hech narsa kutmasdan ularni jihozlab tayyorlab qo'ygan, uylanayotgan o'g'illarimiz ham bor. Ba'zi odamlar orasida bu narsa hayrat bilan qaralmoqda. Shu darajada bu narsa hayotimizga singib ketganki, aslida erkak kishi qilish kerak bo'lgan vojib amalga biz hayrat bilan qaraydigan bo'lib qolganmiz. Ilohim bu kabi yigitlarimizning safi ko'payaversin. Maryam opa, mazmunli suhbatingiz uchun kattakon rahmat. Bizni kuzatib, eshitib turgan opa singillarimiz, onaxonlarimiz o'zlariga kerakli xulosalarni chiqaradi degan umiddamiz. Xudo xohlasa, o'sha qiz tarbiyasida, o'g'il tarbiyasida yanada e'tiborli bo'ladi degan umidimiz ham yo'q emas. Rahmat sizga. Inshaalloh. Sizga ham rahmat.